Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili oddiydan murakkabgacha kanalining a'zolari. Ingliz tili darslarini davom ettiramiz. Bugungi darsimiz davomida no olmoshlar haqida o'rganamiz. Avvalgi darslarimizdagi sam eni olmoshlar haqida tanishgan edik. Bugungi darsimizda no olmosh haqida tanishamiz. No olmoshi har qanday otni oldidan ham kelaveradi. Sanaladigan ko'plik ot, birlik ot buni farqi yo'q. Va no olmoshi asosan o'sha otlar bilan birga kelganda yo'q deb tarjima qilamiz. Misol uchun no books, no water, no pen. No books ko'plik ot bilan kelib, no water sanalmaydigan ot, no pen esa birlikdagi ot bilan birga kelmoqda. No olmoshi bilan otni orasiga hech qachon boshqa so'zni kiritib qo'ymang. Bu mutlaqo xato hisoblanadi, ya'ni no bilan doim ot kelsin. Ko'rsatish olmoshi ham artikl ham ishlatilmasligi shart. Ya'ni no a book shakli xato. No'dan keyin ot birlikda ekan-ku deya artikl qo'yish xato hisoblanadi. No olmoshi asosan darakablarda ishlatilib, inkor ma'no yuklaydi. Misollarga diqqat qiling. I have a book. Menda kitob bor. Men buni inkor qilmoqchi bo'lsam, I have not a book deyman. Lekin buni no da beraman desam, artikl olib tashlaymanda shu tarzda o'zim beraman. I have no book tarzda. Baribir ham ma'no o'zgarmaydi. Menda kitob yo'q bo'ladi. No bilan not da asosiy farqi ham shunda. Not ishlatilsa, undan keyin artikl bo'lish kerak yoki sam eni kabi so'zlar bo'lish kerak. No dan keyin esa hech qanaqa so'z ishlatilmaydi. Ya'ni not bo'lgan joyda sanalmaydigan otlar bilan eni keladi, lekin no da berilganda bu eni olmoshi ham tushib qoladi. Negaki no bilan otni orasiga hech narsa joylashmaydi deb aytdik. I have not any water. Menda biroz bo'lsa ham suv yo'q yoki I have no water. Menda suv yo'q tarzda berish mumkin. Ya'ni not eniga bu gapda no teng degan holatni tushunishimiz mumkin. Yuqorida aytdim, no olmoshi faqat darakabda ishlatiladi. No bo'lgan joyda not ishlatilmasligi kerak va u darakabda ishlatilgan taqdirda ham inkor ma'no yuklaydi. Bunda not eniga doim teng bo'ladi. There are not any books in the room. Xonada bir qancha kitoblar yo'q. Buni no da bersak, there are no books in the room deb beramiz. Xonada kitoblar yo'q tarzda. Bunda ko'plik ot kelyapti. Ko'plik otni pastga tushirganda not enini no o'zgartirib qo'yamiz. Tamom va salom. Shu holatda ham ma'no o'zgarmaydi. Ikki bir-biriga teng ma'noli inkorga hosil bo'lgan. No olmoshi bilan ham so'zlar birikib kelib, bo'lishlik olmoshlarini hosil qiladi. Bu narsa samda ham, enida ham bordi. Someone, somebody, something tarzda yoki anyone, anybody, anything tarzda. Bu no da ham mavjud. No one, nobody hech kim degani. Faqat insonlarga ishlatiladi. Nothing hech nima, buyumlar uchun. Nowhere hech qayerga, joylarga nisbatan ishlatiladi. No one bilan nobody asosan not anybody bilan not anyone ga teng. Ya'ni misolga qarang. There is nobody in the room. Xonada hech kim yo'q. There's not anybody in the room. Xonada hech kim yo'q. Aytganimdek, not anybody ga yuqoridagi birinchi gapda nobody teng. Pastda esa uni darak shakliga aylantirish kerak bo'lib qolganda somebody ni ishlatamiz. Ya'ni darakabda doim somebody ishlatiladi. There's somebody in the room. Xonada kimdir bor. Buni inkorga aylantiring desa nobody deb berasiz yoki not anybody deb bergan ma'qulroq. Keyingi misollarga qaraymiz. Anything is not at home. Uyda hech narsa yo'q. Buni nothing deb berib, nothing deb berishimiz ham mumkin. Ushbu holatda gapdagi not inkor yuklamasi tushib qoladi. Nothing is at home. Uyda hech narsa yo'q. Darsda ham berish mumkin. Ya'ni doim not bor joyda any bo'ladi. Not yo'q, notni tushirib tashlaganimizdan keyin anything ham nothingga o'zgarib ketishi shart bo'ladi. No olmoshining asosiy qoidalari shular edi. Endi boshqa misollarga qaraymiz. I am not going anywhere. Men hech qayerga bormayapman. Buni nowhere tarzda ham berishimiz mumkin va ushbu holatda not inkor yuklamasi tushib qoladi. I am going nowhere. Men hech qayerga bormayapman. Gap darak shaklida ko'rinishda bo'lgan bilan ma'no inkor tarzda bo'ladi. Shunday qilib bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Endi talaffuz darslarimizni ham davom ettiramiz. Bugungi pronunciation darslarimizda
qisqa i tovushi haqida o'rganamiz. Bu holat o'zbek tilidagi beshik, eshik kabi so'zlarda mana shu tovushni uchratishimiz mumkin. Ingliz tilida esa quyidagi harf birikmalari birga kelsa, qisqa i tovushida o'qilish shart. Ya'ni i, e, a, i, e, a, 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 i tarzida. Ya'ni cheek, leg, letter, read, sentence, breathe, head, read, print, any, many, again, sit tarzida. Yana ham yaxshiroq o'rganishingiz uchun quyidagi audiolarni ham tinglashni maslahat beraman. Audiolarni tinglab bo'lgan bo'lsak, endi tarjimani oshirishga mo'ljallangan darslarga qaytamiz. Bugungi darsimiz tarjimashunoslikda 9-dars. Har doimgidek yangi so'zlarni yozib, yodlab olamiz, keyin esa birgalikda matnni tarjima qilamiz. Har doimgidek so'zlarni o'zim talaffuz qilib o'qib beraman. Biya ayiq, wolf bo'ri, garden bog', to ga letter xat, forest o'rmon, horse ot, donkey eshak, drank ichdi, took oldi, open ochmoq, open it ochdi, cat mushuk, go bormoq, went bordi, ride minmoq, road mindi, there is bor mavjud, in da ichida, mouse sichqon, wrote yozdi, learned o'rgandi, woke up uyg'ondi. Endi berilgan matnni ingliz tilidan o'zbek tiliga tarjima qilamiz. Matnni o'zim o'qib beraman. This is a mouse. My father wrote has hurt. Salim opened the window. My brother open the door. This is my donkey. This is brother's foal. My father rode a horse. The pupil went to the school. I opened the door. Karim opened the window. The horse is in the yard. There is a wolf in the forest. Did you go to the school? Where is Said? In the garden. He is playing. I read the lesson. You wrote a letter. Write a letter. I drank tea. Salim learned his lesson. Ride a horse. Mahmud learned a lesson. The teacher went out of the class. You took my pencil. The pupil woke up. The teacher is sitting. The pupil is looking out of the window. Who opened the door? I opened it. Who took my pencil? I took. Bring my ruler. You took. Take a book. Where is the cat? The cat is eating meat. I rode my horse. The cat is drinking milk. Berilgan o'zbekcha matnni ingliz tiliga tarjima qiling. Har darsda bu tarzdagi tarjima mashqlarini berib borilishining asos sababi inson qachonki grammatik qoidani o'rganishdan tashqari ingliz tilidan o'zbek tiliga, o'zbek tilidan ingliz tiliga solishtirma tarjimani qilsagina biror bir natijaga erishadi. Qoidani o'zini yodlagan bilan ish bitmaydi, uni amalda qo'llay bilish kerak. Ya'ni amaliyotsiz nazariya bir tenga teng, buni aslo yodingizdan chiqarmang. Shu sababli ham men o'z o'quvchilarimga doim ta'kidlayman, o'zbek tili bilan ingliz tilini tarjimada bir-biriga bog'lamasalaring hech natijaga erishmaysizlar deb. Bu maslahatga sizlar ham amal qilasiz degan umiddaman. Bu ta mashqlarni tarjima qilib quyidagi Telegram manziliga yuborsangiz, o'zim tekshirib beraman. E'tiboringiz uchun rahmat. Kelasi darsdan speaking darslarini qo'shamiz.